Navbatdagi suhbatdoshimiz sovrindor bokschilarimizdan biri, aynan ushbu Osiyo chempionatida kumush medalni qo'lga kiritgan Mirazbek Mirzahalilov bo'ladi. Assalomu alaykum Miraziz. Albatta, mazkur chempionatdagi ajoyib janglaringiz bilan barchani xursand qilganligingiz aniq va kumush medal bilan sizni tabriklaymiz. O'ylaymizki, olimpiadada bundanda yuqori natijalarni qayd etasiz. Umuman olganda, bu galgi Osiyo chempionatidagi taassurotlaringiz qanday bo'ldi? Taassurotlar a'lo darajada bo'lib o'tdi. Xudoga shukr, biz shu musobaqaga o'ylagan narsamiz amalga oshdi deb o'ylayman. Xudo xolosa 3ta bo'y ishladik. 3ta bizga ko'proq olimpiadadan oldin bo'y kerak edi. Va men 3tadan bo'y o'tkazib keldik. Finalda mangulalik oldingi eski raqiblarimdan edi. 2018 yil Osiyo o'yinlarida 2-chi bo'y uni mag'lubiyatga uchratgan edim va hozir mag'lubiyatga uchradim o'zim. Bu men uchun yaxshilikka bo'ldi deb o'ylayman. Xudo xolosa o'zimni bo'ylarimni har bitta musobaqadan keyin kelib bo'ylarimni ko'raman. Bo'ylarimda ancha xato kamchiliklar bor. Ayniqsa finalda o'zim juda ham xatolarimni juda ham ko'pligini ko'rdim. Endi mana shu nima deydi? Xatolarimizni ustida ishlab, Xudo xolosa olimpiada o'yinlariga yaxshilab tayyorgarlik ko'rib mana shu medalimizni to'g'risi oltin medal qilishga harakat qilamiz olimpiadada. Shaxsan men finaldagi jangingizda mag'lub bo'ldingiz deb ayta olmayman. Hakamlarning fikriga ham qo'shilmayman. Bu borada nima fikr bildirasiz? Siz bu mag'lubiyatni qanday qabul qildingiz? Hakamlar fikriga qo'shilgan bo'larmidingiz? Bizda Glavni trener Marat Qurbonov ustozimiz aytadi, ringda kim qo'lini ko'tarsa, o'zi chempion degan narsani beradi. Demak, meni o'zimni kamchilik xatolarim juda ham ko'p. Men 200 dim o'ylayman, ya'ni shu xatolarimni ustida ishlaymiz, bo'lmasa. Tushunarli, 3ta jang o'tkazdingiz, har 3ala jangingiz ham finalga xos bo'ldi deb aytishimiz mumkin. Demoqchimanki, har bir g'alabani o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Shunday bo'lsa-da, baribir har 3ala jangdan eng qiyini bo'ladi. Siz qaysi jangni e'tirof etgan bo'lardingiz? Eng qiyini birinchi bo'y indiyalik sportchi Muhammad, Muhammad ham juda ham kuchli bokser edi. Buni Sankt-Peterburgda ishtirok etganimizda ikkinchi bo'y ishlab yutgan edim. Oldingi musobaqadan ko'ra hozirgi musobaqaga boshqacha tayyorgarlik ko'rib kelgan ekan. Faqat indiyalik sportchiga qiynaldi deb o'ylayman. Ehtimol yoningizda birinchi murabbiyingiz Bahodir Erkayevning yo'qligi ham ta'sir qilgandir. Albatta, birinchi o'rinda to'g'risi buni oxirida ham aytib ketmoqchi edim. Bahodir Erkayevni ustozim, har bir insonni o'zini treneri bo'lsa, o'zini kamchilik xatolarini biladi, shogirdini. O'shinga qarab ringga taktika qiladi. O'shinga qarab trenovka jarayonlarini olib boradi. Biz musobaqaga 9 kun 12 kun davom bo'lgan bo'lsa, musobaqada bir kun bo'y, 2 kundan, 3 kundan shunaqa pauzalar bo'ldi orada. O'sha orada ham Bog'dor akam uni juda ham bilindi. Endi Xudo xolosa bundan keyingi musobaqalarda albatta ustozim bilan birga borib, yutuqlarga O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga harakat qilamiz. Odatda janglaringizni kuzatib borganimizda birinchi raunddan nisbatan passivroq harakat qilardingiz, lekin bu chempionat buni aksini ko'rsatdi. Balkim taktikada o'zgartirishlar kiritilgandir taktikangizda. To'g'risi bu Osiyo chempionatiga umuman boshqacha tayyorgarlik ko'rib olgandim olimpiadadan oldin. Mana shu musobaqada chempion bo'lib yorug' yuz bilan kelib, inshaalloh olimpiadaga nima deydi 100% tayyorman degan narsada musobaqaga ketgan edim. Lekin nima deydi, ayrim sabablarga ko'ra o'zimizni kamchilik xatolarimizga ko'ra bizni kamchilik xatolarimiz bor ekanki, mana shuni 2-chi o'rinda olib keldik. Endi mana shu xatolarimizni ishlab Xudo xolosa olimpiadaga boramiz. Albatta, aytganingiz kelsin, olimpiadada oltin medalni qo'lga kiritib, xalqimizning oldida yuzingiz yorug' bo'lsin. Omad tilayman.